Qadimiy Kesh, bugungi Shahrisabz. Bu zamin necha ming yillardan buyon sivilizatsiyalar chorrahasi, buyuk davlatlar beshigi, ilm va ma'rifat markazi bo'lib kelmoqda. Bu yerda necha buyuk sarkardalar o'tdi. Olimu ulamolar, shayxlar kamol topdi. Bu yerda asrlar silsilasidan o'tib kelayotgan me'moriy obidalar borki, ular faqat tosh va g'ishtdan emas, ma'naviyat, ilm va e'tiqoddan barpo etilgan. Mana shunday muqaddas qadamjolardan biri Shahrisabz davlat muzeyi qo'riqxonasiga qarashli Dorut Tilovat majmuasidir. Dorut Tilovat Qur'on tilovat qilinadigan joy degan ma'noni anglatadi. Bu yerda asrlar davomida Qur'on sadolari yangragan. الله أكبر الله أكبر. Ulamolar ilm o'rgatgan, buyuk zotlar ibrat qoldirgan. Majmua tarkibiga Shayx Shamsiddin Kulol maqbarasi, Ko'k Gumbaz jome masjidi va Gumbazi Saidon maqbarasi kiradi. Ular 14-asr oxiri va 15-asrning birinchi yarmida Temuriylar davrining yuksak me'morchilik an'analari asosida bunyod etilgan. Bir qarashda bu oddiy me'moriy majmuaga o'xshaydi, ammo uning har bir devori, har bir g'ishti, har bir koshini, har bir bitigi 700 yillik tarixni so'zlab turadi. Doru Tilovat faqat tarix emas, u ma'naviyatdir, u xotiradir, u islom madaniyatining jonli yodgorligidir. 14-asr. Movarounnahrda yangi davlat yuksala boshladi. Bu davlatning asoschisi Sohibqiron Amir Temur edi. U buyuk sarkarda sifatida dunyo tarixiga kirdi. Ammo Temur faqat qilich bilan davlat qurmagan, u ma'naviyat bilan ham davlat qurdi. Uning nazdida ilmsiz qudrat mustahkam emas edi. Ulamosiz davlat barqaror emas edi. Shuning uchun ham u yurtdagi avliyolar, shayxlar va sayyidlarga cheksiz ehtirom bilan munosabatda bo'lgan. Temurning hayotida uch buyuk shayx alohida o'rin egallagan. Shayx Shamsiddin Kulol, Sayyid Baraka, Zayniddin Tayobodiy. Bu uch ulug' zot uning hayotida nafaqat ruhiy ustoz, balki davlat ishlarida maslahatchi ham bo'lgan. Shahrisabz markazida joylashgan Dorut Tilovat majmuasi. Dorut Tilovat majmuasi bu o'zbek tiliga agar tarjima qiladigan bo'lsak, arab tilidan olingan so'z bo'lib, Qur'on o'qiladigan joy ma'nosini anglatadi. Albatta, biz bu yerning tarixiga agar murojaat qiladigan bo'lsak, Dorut Tilovat majmuasi ichida uchta bino joylashgan. Birinchisi Ko'k Gumbaz masjidi, Sayyidlar gumbazi va Shayx Shamsuddin Kulol maqbarasi bu yerda mavjud. Albatta, bularning ichida eng mashhuri Ko'k Gumbaz masjidi hisoblanadi. Xo'p, Ko'k Gumbaz masjidi kim tomonidan va qachon bunyod etilgan? Albatta, ikkinchi Renessans davri, ya'ni Temuriylar davrida buyuk sohibqiron Amir Temurning nabirasi Ulug'bek Mirzo, ya'ni u kishi Shohrux Mirzoning o'g'li bo'lgan va bu yerda 1434-35 yillarda ushbu masjidni bunyod ettirganlar. Albatta, bu masjid haqida juda ham ko'plab gapirish mumkin. Masjid binosi Shahrisabz shahrining janubiy tomonida joylashgan bo'lib, bu masjid ichida madrasa ham mavjud bo'lgan. Bizga ma'lumki, musulmon sharqida masjid va madrasalar, bir xonaqohlar ko'pincha bir joyda joylashgan. Albatta, Ko'k Gumbaz masjidi arxitektura jihatidan bunga e'tibor beradigan bo'lsak, Markaziy Osiyoda balandligi bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Masjid ikki gumbazdan iborat bo'lib, ichki gumbaz va tashqi gumbazdan iborat. Ichki gumbazning balandligi 18 metr, tashqi gumbazning balandligi 30 metr. Yana bir narsani ko'zdan qochirmaslik kerakki, Ko'k Gumbaz masjidi aslida Qoraxoniylar davrida qurilgan masjid poydevori ustida qaytadan qurilgan. Albatta, biz tarixga murojaat qiladigan bo'lsak, asrlar davomida O'rta Osiyo xalqlari islom dinini qabul qilgandan keyin masjidlar 200-300 yil davomida xizmat qilgandan keyin uning o'rnida qaytadan bunyod etilgan. Masjid peshtoqi O'rta Osiyodagi masjid peshtoqlari ichidan juda ham katta farq qiladi. Peshtoqning yuqori qismida Qur'on oyatlari bitilgan. Peshtoq qismida Qur'on oyatlaridan Baqara surasining 125, 126, 127 oyatlari bitilgan. Albatta, masjid sobiq ittifoq davrida ham qisman rekonstruksiya qilingan. Endi masjidni bezalish haqida gapiradigan bo'lsak, masjid mozaika mayolikalari o'sha davrga oiddir. Musulmon sharqida masjid va madrasalarda hech qanday surat chizilmagan, balki arab alifbosidagi Qur'on oyatlari, hadislar, Olloh nomi va payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning nomlari bitilgan. Bizga ma'lumki, arab alifbosida 10dan ortiq kalligrafik yozuvlar mavjud: kufiy, bannoiy, rayhoniy va boshqa boshqalar. Kalligrafik yozuvlardan foydalanganki, mana peshtoq qismida ko'pincha Olloh va Muhammad so'zlari bitilgan va islomiy naqshlar berilgan. Ko'pincha temuriylar davridagi qurilgan saroylar, gumbazlar, masjidlarda yetti xil rangdan foydalanilgan. Mana 6 asr bo'libdiki, bu masjid boqiy turibdi, chunki bu masjidni qurilishi juda puxta rejalar asosida bunyod etilgan. Masjidning shimoliy va janubiy tomonlarida ayvonlar mavjud bo'lib, bu qadimki reja asosida bunyod etilgan. Afsuski, mana shu sobiq ittifoq davrida bir qancha mana shu madaniy meroslarga e'tiborsizlik natijasida bu ayvonlar yo'q bo'lib ketgandi. Lekin mana shu mustaqillikdan keyin sharofati bilan 1996-yillarda masjidning janubiy va shimoliy tomonlarida mana shu ayvonlar, qadimiy reja asosida ayvonlar bunyod etildi. Hozirda mana shu Ko'k gumbaz masjidimiz Shahrisabzning eng xorijiy va mahalliy sayyohlar kelib turadigan muhim obyektlardan biri hisoblanadi. Agar masjid ichi, ikki tomondagi ayvon va uni hovlisiga e'tibor beradigan bo'lsak, bir necha minglab kishilar bu yerda namoz o'qishgan. 1926-yilda yozilgan rus etnografi Suxarevaning yozishicha, 1926-yillarda Shahrisabzda 60ga yaqin masjidlar bo'lgan va oltita madrasa bo'lgan. Endi biz madrasa mavzusiga birozgina to'xtaladigan bo'lsak, biz aytib o'tdik, musulmon sharqida masjid va madrasalar bir joyda bunyod etilgan deb. Masjidning sharqiy va shimoliy tomonlarida, mana ko'rib turibsizlar, bir necha, 30ga yaqin hujralar mavjud. Bu yerda o'tgan asrning 20-yillarigacha qadar madrasa sifatida foydalanilgan. Asosan o'g'il bolalar diniy va dunyoviy ilmlarni puxta o'rganishgan. Albatta, biz Suxarevaning kitobiga agar e'tibor beradigan bo'lsak, aytib o'tdik, Shahrisabzda 1926-yilgi 60ga yaqin masjid va madrasa bo'lgan desak, biz qadimda tarixiy manbalarda Shahrisabzni ko'pincha Qubbatil ilm val adab nomi bilan mashhur bo'lganini ham bilamiz. Buyuk tarixchi Sharafiddin Ali Yazdiyning Zafarnoma asarida shu narsalar keltiradi: buyuk muhaddis, hadisshunos olim Xo'ja Ismoil Buxoriy ham bir muddat Shahrisabzni vatan tutganlar degan. Demakki, bu so'zimizning isboti, haqiqatdan da Xo'ja Ismoil Buxoriy bir necha yil Shahrisabzda ilm olganlar va shu tufayli Shahrisabz sharqda Qubbatul ilm val adab nomi bilan mashhur bo'lib kelgan. Bundan tashqari, Shahrisabzni mana shu madaniy meroslari haqida Mahmud ibn Vali, xo'p, Sharafiddin Ali Yazdiy, bir qancha tarixchi va geograflarning tarixiy manbalariga murojaat qilsak bo'ladi va mana shu tarixiy manbalarda qimmatli ma'lumotlar mavjud. Dori tilovat majmuasi 2000-yil dekabr oyida YUNESKOning madaniy meros ro'yxatiga kiritilgan. Albatta, Shahrisabzdagi bir qancha Oqsaroy, Dorit Saodat, Chorsu, eski qadimiy hammom singari bu ham Dorit tilovat majmuasi ham, Ko'k gumbaz ham YUNESKOning ro'yxatida turibdi. Albatta, Dorit tilovat majmuasi haqida gapiradigan bo'lsak, Shahrisabzda eng asosiy xorijiy va mahalliy sayyohlarning kelib ketishi bo'yicha Oqsaroy va Dorit tilovat majmuasi yuqori o'rinda turadi, chunki Yevropa, g'arbu sharq mamlakatlari mana shu Markaziy Osiyoda eng katta bo'lgan binoni ko'rishga ishtiyoqmand bo'lishadi. Bularni ko'rib ko'rishga mahalliy sayyohlar ham bu yerlardagi ziyoratgohlarni, biz aytib o'tdik, Amir Temurning va uning otasi Muhammad Tarag'ay Bahodirning ma'naviy ustozi bo'lgan Shayx Shamsuddin Kulol va Shayx Abul Maoliyning xoklari shu yerda joylashgan. Bu albatta mana shu yerlarni ziyorat qilishga mahalliy sayyohlar ham juda ko'p kelib turishadi, respublikamizning turli hududlaridan kelib turishadi. Bu majmua, ya'ni Shayx Shamsiddin Kulol, Abul Maoliyning maqbaralari mana shu Dori Tilovat majmuasining sharqiy tomonida joylashgan. Ushbu tabarruk ziyoratgohda moviy rangi bilan salobat to'kib turgan Ko'k gumbaz jome masjidi har bir kishini hayratga solmasdan qo'ymaydi. Bu masjid Mirzo Ulug'bekning farmoni bilan 1435-1436 yillarda qurilgan. Uning har bir qismi nafaqat me'moriy yechim, balki Qur'on oyatlari va hikmatli bitiklari bilan bezatilgan ma'naviy maktabdir. Peshtoqidagi muborak oyatlar, gumbaz gardishidagi suralar, koshinlardagi takrorlangan ezgu iboralar me'morchilik va xattotlikning noyob uyg'unligini namoyon etadi. Bu yerda naqshlar ham go'yo tilga kirganday. Har bir rang, har bir chiziq, har bir harf insonni ezgulikka da'vat etadi. Masjid devorlaridagi hadislar esa ibodat ahlining qalbiga nur bag'ishlaydi. Ko'k gumbaz masjidi ichida turibmiz. Masjid, biz boyana ta'kidlab o'tganimizdek, 15 asrning birinchi yarmida bunyod etilgan. Mana 600 yil bo'libdiki, masjid boqiy turibdi. Nima sababdan? Chunki biz yuqorida ta'kidlab o'tdikki, masjid pishiq, puxta reja asosida bunyod etilgan. Mana agar devorlarga e'tibor beradigan bo'lsak, masjid devorlarining qalinligi salkam 3 metr, ba'zi joylarda 3 metrdan ham qalinroq. Ha, devorning qalinligi. Boyana masjid to'liq pishiq g'ishtdan bunyod etilgan. Endi masjidni bunyod etgan ustalar haqida fikr bildiradigan bo'lsak, Temuriylar davrida mamlakatda bo'ladigan, quriladigan inshootlarga ko'pincha hindistonlik, tabrizlik ustalar ishtirok etishgan. Bizga ma'lumki, Oq saroyni ham mashhur tabrizlik usta Muhammad Yusuf Tabriziy bunyod etgan. Ko'pincha sharq arxitekturasida, musulmon arxitekturasida yetti xil rangdan ko'proq foydalanishgan. Yana ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda, masjidni bunyod etgan rassomlar, ustalarga o'z mamlakatida bo'lgan tabiatni aks ettirishga ruxsat berilgan. Mana bu devorlardagi suratlarda turli xil islimiy, ya'ni islomiy naqshlar, daraxtlar, o'simliklar aks ettirgan. Bu ham ko'pincha mamlakatimizdagi ko'pgina masjid, madrasalarda bunday suratlar uchramaydi. Masjidda yana bir narsa borki, biz aytdik, masjidning ichki gumbazining balandligi 18 metr. Bunda hech qanday qadimda mikrofon ishlatilmagan, ya'ni tabiiy akustika. Chunki bunday katta inshootlarni ustini yopishdan boshqa yechim ham bo'lmagan. Shu uchun bular ko'pincha bir qavatlik yoki ikki qavatlik gumbaz, pishiq g'ishtdan ilingan gumbaz bilan qoplangan va mana shunday arxitektura yechimi mana shundan topilgan. Masjidning gumbaz qismining to'rt tomonida katta kattagina turli xil shaklda, to'rtburchak, ovalsimon shaklda tovadonlar qo'yilgan. Albatta, bu masjid havosining o'zgarib turishiga, kun tushishiga, masjidning yorug'ligini ta'minlashga xizmat qilgan. Albatta, masjidning saqlanishi UNESCO ekspertlari tomonidan yaxshigina baholandi. To'g'ri, 600 yillar davomida masjidning sobiq ittifoq davrida noto'g'ri foydalanish, turli maqsadlarda foydalanganda masjid yaxshigina zarar ko'rgan. Lekin albatta bu mamlakatimizda mana kattagina bunyodkorlik ishlari olib borilyapti. Kelajakda 2027 yillarda UNESCO tashabbusi bilan mana shu Dori Tilovat majmuasida qaytadan rekonstruksiya ishlari olib boriladi. Umid qilamizki, mana shu Dori Tilovat majmuasidagi Ko'k gumbaz masjidi ham o'zining yana qayta go'zalligini qaytara oladi degan umiddamiz. Bu maskanning yana bir yuragi Hazrat Shayx Shamsiddin Kulol maqbarasidir. Bu nom Temuriylar sulolasi tarixida alohida ehtirom bilan tilga olinadi. U nafaqat Amir Temurning, balki uning otasi Amir Tarag'ayning ham piri edi. Murid va pir o'rtasidagi munosabat shunchaki ustoz shogird aloqasi emas. Bu ma'naviy kamolot yo'li edi. Bu ishonch edi. Bu ixlos edi. Bu sadoqat edi. 1370. 15-yil Shayx Shamsiddin Kulol vafot etadi. Bu xabar Amir Temur uchun og'ir yo'qotish bo'ladi. Bir necha yil o'tgach, u otasi Amir Tarag'ayning jasadini aynan ustozi qabri yoniga keltirib dafn ettiradi. Bu qaror tasodif emas edi. Temur nazdida piri yonida yotish eng yuksak sharaflardan biri hisoblangan. Shu tariqa keyinchalik butun boshli Dorut Tilovat majmuasiga asos solinadi. Bu yer endi nafaqat qabriston emas, bu yer ma'rifat maskaniga aylanadi. Bu yerda Qur'on tilovati to'xtamaydi. Bu yerga musulmon olamining turli burchaklaridan ziyoratchilar keladi. Arxeologik tadqiqotlar esa maqbara yanada qadimiy Qoraxoniylar davri inshooti ustida qurilganini tasdiqlaydi. Maqbaraning o'yma naqshlar bilan bezatilgan eshigi ham alohida ahamiyatga ega. Unda nas xatida bitilgan hikmatli so'zlar tashrif buyuruvchilarni tafakkurga chorlaydi. Doru Tilovatning yana bir nodir yodgorligi Gumbazi Saidondir. Bu saidlar, ya'ni payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom avlodlari dafn etilgan muqaddas ziyoratgoh. Mirzo Ulug'bek farmoni bilan qurilgan ushbu maqbara nafaqat me'morchilik, balki epigrafika san'atining ham betakror namunasidir. Bu yerdagi har bir qabr toshi tarixning tirik hujjati. Marmar yuzasiga sulus, nasx va kufiy xatlarida o'yilgan Qur'on oyatlari, duolar, marsiyalar va nasabnomalar orqali bir necha asrlik tarix bugungi kungacha yetib kelgan. Abul Maoli va boshqa saidlar haqidagi ma'lumotlar nafaqat inson taqdirini, balki butun bir davrning ma'naviy muhitini yoritadi. Bu yerda hatto harflar ham tarixdan so'zlaydi. Dorut Tilovat majmuasidagi keyingi tarixiy bu obidamiz bu, ya'ni Abul Moliy majmuasi. Abul Moliy majmuasi 1437-yillarda, ya'ni Mirzo Ulug'bek tomonidan bunyod etilgan. Bu kishi kim bo'lganlar? Bu kishi aslida termizlik pirlar bo'lgan, termizlik, ya'ni saidlar avlodlaridan bo'lgani uchun Amir Temur tomonidan bular nihoyatda, ya'ni sharaflangan va ulug'langanlar va Amir Temur bularga juda katta miqdorga vaqf yerlar ajratilgan va bularni hurmati nihoyatda katta bo'lgan va bular, ya'ni vafot etgandan so'ng, ya'ni Mirzo Ulug'bek tomonidan bu yoqda ularning qabrlariga maqbara atab qurilgan 1437-yil. Ko'rib turibsizlar, bu maqbarada to'rtta, ya'ni qabrtosh mavjud. Asosiy qabrtosh bu kishi Abul Moliy qabrtoshi. Qabrtoshda marsiyalar, Oyatul Kursi va payg'ambarimizning qizlari Fotima onamizdan to Abul Moliygacha bo'lgan 23 ta sulola vakillari shajaralari keltirib o'tilgan. Bu ma'lumotlar epigrafik olim, ya'ni Bobur Amin tomonidan mustaqillik yillarida, ya'ni o'qilgan. Majmuani tarixiga keladigan bo'lsa ham, nihoyatda, ya'ni xarob holatda bo'lgan. 1996-yil Amir Temurning 660 yillik munosabat bilan katta ishlar, bunyodkorlik ishlar olib borilgan. Faqat binoni ichki emas, balki tashqi qismida ham yaxshi, ya'ni holatda bugungi kungacha, ya'ni o'zini ahamiyatini saqlab kelmoqda. Bugungi kunda mahalliy va xorijiy turistlar bu yerda nihoyatda ko'p tashrif buyurishadi va muzey xodimlari majmua tarix haqida, uning tarixi, ya'ni haqida, ya'ni mahalliy va xorijiy turistlarga qimmatli ma'lumotlar berib kelishmoqda. Har yili bir ikki uch marta kelib turaman. Tarixni o'rganishga qiziqaman, chunki ota bobomiz kim bo'lgan, qanaqa inson bo'lganmiz, shu ma'noga. Bu yerga kelishimdan maqsad shu Amir Temur hazratlarini farzandlari haqida, o'zlari haqida, yashaganlari qanday, o'sha davrda insonlar qanaqa yashagan, shu narsaga qiziqib, shu ma'lumotlarni oldim. Hozir tasavvur judayam baland. Ko'k gumbaz yonida Shamsiddin Kulol maqbarasi, biroz narida Gumbazi Saidon. Ularning har biri alohida obida, ammo uchalasi birgalikda yagona ma'naviy olamni tashkil etadi. Bu yerda me'morchilik bilan tasavvuf uchrashgan, bu yerda xattotlik bilan qur'onshunoslik birlashgan, bu yerda davlatchilik bilan ma'naviyat uyg'unlashgan. Mana shuning uchun ham Dorut Tilovat nafaqat O'zbekiston, balki butun islom sivilizatsiyasining noyob durdonalaridan biri hisoblanadi. Shu bois Dorut Tilovat faqat tarix emas, u bugun ham yashaydi, u bugun ham tarbiyalaydi, u bugun ham ma'naviyat sabog'ini beradi. Dorut Tilovat ana shu muqaddas xotiraning mangu barhayot timsolidir.